состояние, зависимое, сложное мое, больное гамма. И текстуры эти гамма. Давлат берип, миннат кылмас, бе миннатым. Qadringizni goho bilib, goh bilmadim. Volidamning suyangani, ey qimmatim. Yana bir bor sochim mayda, o'ring otam. Baxtimizga doimo sog' bo'ling otam. Goho onam, goho akam ham otamsiz. Olam ichra mehribonim, bir olamsiz. Bu dunyoda men suyangan bir odamsiz, yana bir bor sochim mayda, o'ring otam. Baxtimizga doimo sog' bo'ling otam. Aytmasam ham sezib turar qalbim dardin. Siz bor uchun urib turar yarim qalbim. Yuksalaman har deganda jigar bandim. Yana bir bor sochim mayda, o'ring otam. Baxtimga doimo sog' bo'ling otam. Istasangiz ming o'g'ilning o'rnin bo'say. Bir lahzalik shodligingizga jonim osay. Kechirdingiz hatto otam gunoh qilsam. Yana bir bor sochim mayda, o'ring otam. Mehribonim, baxtimga doimo sog' bo'ling otam.